Hammaga salom. Hammaga salom. Bizning YouTube kanalimizga aziz kuzatuvchilarimiz, bizani bilaman, juda ham qattiq sog'inib qolgansizlar. O'tgan safar biz oilaviy dam olishga toqqa chiqqanimizda juda ko'pchilik bizdan yana vlog ko'proq qo'yinglar deganda va o'sha paytda biz ham va'da bergandek ko'p vloglar qo'yamiz deb. Mana bugun oilaviy hammamiz bugun uyda bo'lganimiz munosabati bilan yana ketdik bilan bir joyga ketyapmiz. Uyda bo'lganimizda hammamiz birga bo'lganimizda shunaqa ko'p o'tga boramiz. Menimcha hammada shunaqa bo'lsa kerak oilada. Shunaqa. Issiqda uydan ko'ra qayergadir borib, dam olib, ozgina horda qolgan yaxshi to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Biz ketayotgan joy bu so'qoq. So'qoqqa biz hech ham bormagan ekan. Ya borganmiz, ana so'qoq shashlik deyshadi-yu. Sen yeb ko'rganmisan, Aziz? Yo'q. Mana shu shahar ichida yeb ko'rganman, so'qoq shashlik deyshadi, lekin o'sha joyga borib yeb ko'rmagan ekanman shu yoshimgacha. Ana shuni hozir orzuyimizda adam amalga oshirmoqchilar. Bugun shu narsani to'g'rilaymiz. Qani ketdik. Minusni plusga aylantiramiz. Bu yerda esa mana oyim o'tiribdilar. Oilaviy ketdik. Biz hozir birinchi o'rinda mashinani qornini to'yg'izishga keldik, ya'ni zapravkaga. Shu juda ham zo'r, yaxshi zapravka. Bizda endi hozir shu yerdan zapravka qilyapmiz mashinaga. Yaxshi. Keyin yo'lga tushamiz. Mana adamim chiqibdilar. Shu yaxshi zapravka. Bizda ham shu yerga kelamiz. Bizda ham o'chirib bo'ladi. Mana mashinamizni qorni to'ydi. Endi bemalol ketsak ham bo'ladi. Ana sizlarga aktrisalik, mana sizlarga aktrisalik deganlaridek. Biz hozir hali shahardan chiqib ketishga ulgurmadik. Yaxshiyam. Safarimiz qarigani yo'q, o'zi. Hozir telefon qilib qolishdi menga syomkadan. Xolos kecha tushib kelgan syomkamda bitta joyi, kichkina epizod juda ham muhim ekan, kelib ketmasangiz bo'lmaydi. Deyishda endi syomочный gruppani podvodiy qilish kerak emas, iltimos qilganda. Bizning sohamiz shunaqada, endi bitta inson butun komandani orqaga tortib qolish mumkin-da, agar rad javobini bersanglar. Chunki hozir syomkaga ketyapman. Ya'ni hozir oilaviy borib shunda 15 minutda kichkina epizodchaga tushib, keyin yana yo'lda davom etamiz. Shunaqa. Asar syomkaga kirib ketdi. Biz paytdan foydalanib mashinani ustini yuvoryapmiz. Ozgina mo'yka qilib boramiz. Syomka jarayonini olmadim. Lekin mana syomkada yig'lab bitta epizod o'ynab chiqyapman. Shu mahallaga keldik. Bu yerda mana uydagilarni kutib turibdi. Endi tezroq hozir yo'lga tushamiz. Ana biz hozir suv olamiz. Qurtam olamizmi? Ketdik. Salom alaykum. Qaysi qurtlar shekilli? Bilmayman. Donasi miksa. Hayron bo'ldim, 5000 desang. Qaysisidan olamiz? Sho'ra qaysi biri? Hammasi sho'ra. Qattiqroq sho'rog'idan. Ha, 10 tacha ol. O'nta? Nima ekan? Anacha yong'oq shirincha. Shirinmi? Sho'ri emasmi? Sho'ri bo'lsa, mana mana. Sho'ri ham bormi? Shuni olaylik. Qaras, Aziz bilaman shirindan ko'ra sho'r va achchiq asiyat ko'raman. Mana eshitasizlarmi? Mikrofonimiz taqish esimdan chiqib qoldi. Sho'r narsalar bizga yaxshiroq. Yur suv tanlaylik. Nima bu? Bu keshu mana. Bu yerda. Bu amamuch. Mana mamnun. Ha, shundan oling, hadi. Ha, shundan oling. Da. Mana men. Mana yo'l. Hammalar zo'r ekan. Hozir ayni cho'milish sezoni. Har xil
Yozgi kayfiyatini berib turadi shu anaqalar. Menga shaxsan shunaqa. Nima edi? Ballonlar. Ketdik. Menga raspakovka qilib beraymi sizlarga? Mana qaranglar. Qurt, sho'ryong'oq, imammi? Yoqadi bizga raspakovkaning ismini hech aytolmayman. Uyimizda suvlar oldi. Va suvlar. Ketdik. Yo'lda eng menga yoqimli jarayon bu. Shunaqa sho'r, achchiq narsalarni yeb ketish. Qurt bilan shunaqa narsalar. Bizlar tan olinglar. Anto o'sha komport orqada. Bayram bo'lyapti. Menga achchiq sho'r muxlisalar. Umuman oilamiz demay xato gapirdim. Adam bilan men ko'proq sho'r achchiq yaxshi ko'ramiz. Chunki sizlar Biz ham shakarni yaxshi ko'ramiz. Biz ham shirinlikni yaxshi ko'ramiz. Misol uchun tan ol, sen shokoladlarni, oyim Napoleon pishiriqlarni umuman kanda qilmaysizlar. Bu ham bizada. Ba'zida uyda shunaqa pishiriqlar kelib qolganda, men yemayman ham tugaguncha. Keyin bir esimga tushib qoladi. Shunaqada bormi desam, yo'q, qachon edi tugagan deyshadi. Ma'lumotda. Morojniy yeydi. Morojniy yemayman. Bir yeyman. Ismi Masal. Mana biz hozir Parkent tumaniga kirib kelyapmiz. To'g'risi juda ham fayzli, chiroyli joylar ekan hozir. Kuzatib kelyapmiz-da. Shunaqa chiroyli joylar. Mana qaranglar, qanaqa chiroyli joylardan o'tyapmiz. Tabiat va shu chiroyli. Juda ham. Biza mana shu yerga adashmasam bahorda shu yerga kelganmiz. Lola Sal nariroqga Lolaga keldik. Bahorda shunaqa chiroyli bo'ldi, yozda ham o'zgacha chiroyli ekan. Hamma yo'q ham yashil. Chiroyli, tepalikka qarab chiqib ketyapmiz. Chiroyliligini juda chiroyli. Endi baba telefon biza ko'zimiz ko'rayotgan narsani ko'rsatib bera olmayapti-yu. Lekin mayli. Qo'ldan kelguncha olamiz mana sizlarga qaranglar. Mana biza chiroyli tabiatni ko'rib, xursand bo'lib ketyapmiz, bag'ri dilimiz ochilib. So'qoq shashligiga shoshib ketyapmiz. Chunki boya boshida aytdik-ku biz. Shashlikni o'sha yerda shashligini yeb ko'rmagan ekanmiz deb gapdan gap chiqib adamga aytdik. Biz yeb ko'rmagan ekanmiz deb. Salani hech olib bormagan ekanman, bo'ldi. Bo'sh bo'lganimizda olib boraman deb aytuvdilar. Mana hammamiz uyda paytimizda adam o'zlari ko'p kelgan ekan. Rosa ko'p. Endi biz bilan hech oilaviy kelmaganmiz. Endi shuni to'g'rilashga qaror qildik. Mana kelyapmiz, juda chiroyli joylarda. Hozir bitta joyga keldik. Shashlik deb. Ko'ramiz, agar yoqsa, shu yerda ovqatlanamiz. Biz o'zi anaqa joy qidiryapmiz, yaxshi ko'ramiz-da. Ana suvli, soy joy bo'lsa, Tabiat qo'ynida bo'lsa, qo'ynida bo'lsa, shunaqa joy yoqadi. Hozir ko'ramiz bu yerni. Mana bu yerda tapchanlar bor ekan. Bu yerda tapchanlar bor ekan. Menimcha tapchanlar oldida ham bo'lsa kerak. Pastga tushinglar deyishyapti. Bu tep. Burada bunaqa narsalar ham bor ekan. Va qo'llarimizni yuvib olamiz. Sariq jo'ja deydi. Bu yerda mana Parkent uzumlari ham bor ekan. Ketayotganda olamiz uzumdan. Xudo xolis. Mana noklar, uzumlar. Rozi bo'linglar. Qizim keldi. Bismillah. Qaranglar, shunaqa zo'r, salqin joy ekan o'sha. Уже suvlarni ovozi eshitilyapti. Bu yaxshi. Sharsharaga borganmi? Mana mikroklimatlar bor. Salqin joy, juda ham salqin, chiroyli.
o'zi archa daraxt ko'p bo'ldi. Archa daraxt ko'p bo'lgan joy sohilda. Да. Bizaga уже yoqyapti, to'g'rimi Asal? Zo'r, juda yoq. Bizaga уже yoqyapti. Hamma joy chiroqlar. Vau, вообще chiroyli joy. Aziz, chinor ko'rsang nima esingga tushadi sani? Chinor yoshligimiz. Yoshligimizda uyimizda oldida shunaqa chinor bo'lardi. Xo'p, mana buni qaranglar. Вообще chiroyli. Mana sirg'am ketmaylik. Protsessor. Hozir biz ham o'zimizga qaysidir joy topamiz. Voy, вообще salqin, ishoninglar, ko'cha shunaqa o'zi issiq edi, lekin hozir bu yoqimiz shunaqa salqin. Zanita Kamut. Hop, mana shu 19-raqamli bunaqaga keldik. Mana Tapchanga. Bu bizning Tapchan. Ana endi ovqat buyurtiramiz. Молодец. Sho'rva, mastava, shashligimiz, cho'ponchamiz, somsamiz. Qo'ylaring zakazlaymiz. O'zing nima tavsiya qilasan? Sho'rva, mastava ko'pchilik ichib ketadi. Masterlar yaxshimi? Nima aniqlamiz? Ko'k choy ichamiz. Qatlama nonim bor. Mayli olib kelursin, qatlama non olib keldi. Qatiqlar o'zi bilan. Qatlar. Bo'l, olib kelursin. Ichimlik hech narsa kerakmas. Ko'k choy. Hozirchi ko'k choy. Birinchi etapni zakaz qilib oldik. Choy keldi. Hammada shunaqamiz, stolga birinchi non kelgan. Nonni ham o'shatib yeb ko'radi. Salat kelsa salat, keyin ovqat keladi, keyin ovqat yeymiz. Shunaqa. Aziz, opa singilchaga istoriya olyapti. Biz bugun oilaviy dam olishga keldik. Shunaqa chiroyli joyga keldik. Qozg'oston. Ha, endi bu o'girilmasmi? Hamma belograf, hamma montajchi. Assalomu alaykum hammaga. Mana shu qiz bo'ladi. Zakadrim deydi-ku. Zakadrim o'zi xunuk narsa tushadi, lekin mana bu yoqda chiroyli. Biz hozir anaqa ketyapmiz, yana tepaga chiqyapmiz, chunki biz birinchi ko'ramiz dedik. Endi narsalarimizni olish uchun ketyapmiz. Zo'r joylar. Hozir mashinadan narsalarni olsak, shtativ orqadan, shtativ orqadan olasizmi? Shtativimizni olamiz. Mana biz kelgunimizcha ovqatlarimiz ham ketdi. Hozir endi ta'mini ko'ramiz. Shoshadi-ku ovqatlanishga. Mana bu chiroqchimidi? Chiroqchi deyiladi. Ana endi rostdan yoqimli ishtaha bizga. Ada bitta ichib ko'ring. Qani, ta'mini ko'raylik. Zo'rmi? Baraka topsin. Ana. Ko'rinishidan odam ishtahasini ochyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Qani. Zo'rmi? O'choqda, shunda o'choqda qilinganini anaqasi kelyapti.
mazasi, hidi. Mazasi, ta'mi zo'r juda. Yoqdi menga. Mana bu meni temam. Biz garimdorini rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy. Garimdorini hammamiz rosa yaxshi ko'ramiz. Achchiq yeymiz biz. Endi ja achchiq emas, me'yorida. Qani? Yana nimadir kerak emas. Mana olib ketish. Asal. Ana endi bularni ta'mini ko'ramiz. Qaysi biridan boshlasada? Ichiga boshlaymiz. Qanisi? Qani ket. Qanaqa? Zo'rmi? Yana nimadir kerak emas. Rahmat. Qani asal? Ol. Biz qiyma yeymiz. Chunki biz qiymani yaxshi ko'ramiz. Qalay? Zo'r. Zo'rmi? Rosa zo'r ekan ovqatiga. Bizga yoqimli ishtaha. Yana bir bor. Qalay asal? Mazasi yoqdimi? Zo'rmi? Rosa zo'r ekan. Yo, endi shunaqa salqin bo'ldi. Kechki salqin вообще mazza. Ovozlar. Juda zo'r bo'lyapti. Eng zo'ri mana shu tabiat qo'ynida o'qib o'tirish. Relax bo'lyapti. Resanu odam ishtahasi ham yanada ochilib ketadi. Shunaqa. To'g'ri. Ko'payishni boshlaydi. Dieta buziladi. Biz dietadan keyin bu yoqqa chiqdik. Hozir. No, lekin javnaq ko'p yemaymiz, to'g'rimi? Me'yori bilyapmiz. Shularni o'zimiz aldaymiz. Да, вот мамочка. Папочка. Hali jazga o'tmadingiz. Jazga qilib o'tmadim. G'azi, ol g'azi. Rosa sochli ekan. Hamma joy yetgan ma'qulmidi, lekin bularniki yoqdi. Sochli yaxshi. Piyozlar bilan rosa yaxshi ketadi. Menimcha shu quruq shashligiga qayerdadir duch kelib qolganmisan deyman-a. Sochni do'stlari. Eng muhim, chunki shashlikning eng muhim jihati ham shunda-da. Sochni yani Press deydimi? ha, hamma yoqda ham tan olish kerak-da. O'zini ustalari qilgan boshqacha. Adem maqtagullarchi bor ekan, soqolni shashliklarida. Mana bizni kelmagandik, mana adam aytdilar. Sanlar birov bor edilar, olib keldilar. Rostdan maqtagullaricha bor ekan. Eng zo'ri tabiati ham. Tabiat vasha zo'r. O'zi biza kelgandik. Bunaqa o'tirib ketmagandik. Ko'p o'tganmiz. Keyin esingda bo'lsa Lolaga ham kelganimizda video foto uchun kelgandik-da. Ana tezlikda kelib ketgandik. Qaytib o'tganimizda o'shanda ham rosa ko'p chiroyli manzara. U bahorda edi. Mana hozir yozda keldik. Hozir ham vasha kuzda ham chiroyli. O'zi tabiat har bitta faslda chiroyli. Kelarmiz, yana kelamiz bizlar, chunki bizga bu joy rosa yoqib qoldi. Bizning YouTube kanalimizda kuzatuvchilarimizda shu so'qoqqa yaxshi joylarini biladiganlar bo'lsa, kommentariyaga bemalol yozib qoldiraveringlar. Balki so'qoqqa o'zidan qo'shayotgandir. Salom. So'qoqdamiz. Shunaqa chiroyli joylarni yozib qo'ysanglar, bizga baribir ma'lumot o'rniga yaxshi-da. Keyingi blogda o'sha chiqamiz. O'sha yoqqa Balki chiqamiz. shu yerga boramiz, to'g'ri. Balkim kuzatuvchilarimiz ichida yanada chiroyli tabiatli, yaxshi joylarni biladiganlar ham yozib qoldiraveringlar. Aynan so'qoq bo'lish shart emas. Biz keyingi vlogga aynan sizlar yozgan joyga borib chiqib qilishimiz mumkin. Ha, keyingi vlog balki o'sha yerda bo'ladi. Balki emas, rostdan qilamiz, chunki Ajab emas, muxlislarimiz bilan ham ko'rishib qolsak, kuzatuvchilarimiz bilan. To'g'ri shunaqa. Kuzatib boringlar vlogimizni. Endi постоянно vlog qo'yib borishga harakat qilamiz.
bunga biza kuch tashladik. Chunki opa singilchani ancha yoqib qo'ydik. Bu endi oilaviy bizani vlogimiz bo'ladi. Aynan shunaqa. O'shaning uchun podpisatsiya qilib, layklar bosib, поддержка qilishni unutmanglar. Bu eng muhimi. Ana o'sha bizani anaqa qiladi, nima motivatsiyamiz bo'ladi. Bizga faqat shu motivatsiya bo'ldi. Bo'ldi, Azizaxon shoshlik yeng, qotib qoldim. Shunaqa. Mana bizga hozir shot keldi. Shot keldi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketamiz, chunki ko'pchilik Qiziqadi. Shuning uchun shotimiz mana shunaqa summa bo'pti. Shu summa. Bizga bu joylar juda ham yoqdi. Ovqatlari ham mazali ekan, narxlari ham hamyonbop, o'rtacha, rosa yoqdi. Maza qildik. Rahmat. Ketdikmi? Azi. Ketamiz. Voy, orqangiz chiroyli bo'lib qoldi, Aziz suv. Biz Aziz bilan nima rusalkamizmikin, faqat suvda uramiz Aziz ham bilan. Mana bu yoqda. Boyagi sharshara. Aziz har doim o'zini ish quroli bilan. Siz bo'lmaydi. Shtativ, tushunmaganlar uchun aytib o'tib ketdi. Shtativ aytibman. Doim o'zi yuradi. Aziz, syomkalaringdagi hamma charchoqlar chiqib ketdimi? Chiqdi. Juda ham zo'r mazza qildik. Zo'ra, mana ham ishon. Baribir odamga yaqin yaxshi ta'sir qiladi. Yoqimli ta'sir. Shunaqa. Ketdik. Tur bo'pti. Layla bo'g'ular. Shunaqa. Men qarasam, shuni o'zim Voy. Aziz hamma yerdan estetika qidirib yuradi. Mana oyim. Maza qildingizmi oyim siz? Maza qildim. Yoqdimi asal? Juda yoqdi. Maza qildim. Maza qildik-a? Hozir senga aytdim-ku, maza qilib ana syomkangdagi ana hordiqlaring chiqib ketdi mana. Shunaqa narsa bo'ldi-da odamda. Odam charchab keladi-da, ana nima deydi? Maza qilib dam olib hordig'ini chiqarish bu tabiatda ayniqsa boshqa mavzu. To'g'ri. Mana boya uzumlarni ko'rdik-ku. Oradan. Yo'q, oradan. Shuncha oldim kechiga. Shaharda-da. Shunda maygislar bor ekan. Adashmasam. Boya yeb ko'rding-a? Yoquvda senga? Zo'r ekan. Shuncha zo'r. To'g'ri. Zo'rmi? Bu shuni qo'ying. Qisir ekan. Zo'r. Voy, aktyorlar, aktrisalar kelib qolibdi-ku, opalarim kelib qolibdi-ku. Yeb ko'rchi. Anular-ku. Aktrisalar. Opa-singilsizlar hayotda. Kishmishdan ham yeb ko'ring, mana siz shirindan yeysiz. Mana, ko'ring. Rasmga tushirib qaranglar. Biza shaharga ham kirib keldik. Bugungi kunimiz oilaviy kunimiz juda ham zo'r, maroqli, esda qolarli bo'ldi. Shunaqa sizlarga vloglarimiz manzur kelayotgan bo'lsa, erinmasdan like bosib podpisatsiya qilishni unutmanglar. Sizlarga juda ham ko'p kontaktda video vloglar olishga harakat qilamiz. Charchamanglar. Rahmat hammaga.